Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar, mavzu turkumidan beri borlayotgan ko'rsatuvlarimizni davom ettiramiz. Bizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, biz Qo'qon, Toshkent hamda Buxoro jadidchilik harakatlari haqida sizlarga batafsilroq ma'lumot berishga harakat qilgan edik va bu haqda suhbatlar uyushtirib e'tiboringizga havola etgan edik. Bugun esa Xorazm xonligi davrida jadidchilik harakatida ulamolarning o'rni haqida suhbatlashmoqchimiz va bu haqda suhbatlashish uchun studiyamizga tarix fanlari bo'yicha falsafa doktori Bahrom Irzayev hamda Kanadani Britaniya Kolumbiyasi universiteti professori, din va davlat o'rtasidagi munosabatlar mavzusida tadqiqotlar olib borayotgan olima Dilsora Fozilovani taklif etganmiz. Assalomu alaykum, dasturimizga xush ko'rdik. Yuqorida aytib o'tdim, Bahrom aka, biz jadidchilik harakati haqida juda ko'p to'xtalganmiz, biroq Xorazm jadidchilik harakati haqida juda kengroq ma'lumot bera olganmiz deya olmaymiz tomoshabinlarga. Shu o'rinda bugun biz aynan shu mavzuni tanladik. Keling, dastlab mana shu Muhammad Rahimxon Firuzni biz bilamiz taraqqiyparvar, ma'rifatparvar sifatida. Tarixiy adabiyotlarda umuman bizga kelgan ma'lumotlardan biz ularni shunday shaxs sifatida nima sababdan aynan ularga mana shunday bir inom deymizmi, bir unvon deymizmi yoki mana shunday bir nomlar bilan ularni e'tirof etishgan? Avvalo Muhammad Rahimxon Firuz haqiqatdan ham shoh va shoir sifatida, ya'ni Firuz taxallusi bilan o'zi masalan devonlar bitgan juda yaxshi musiqa ko'plab o'sha Firuzga tegishli bastakor sifatida ayni paytda Xorazmda xuddi Qo'qonda Umarxon tashkil etganday juda katta bir adabiy muhitni yarata olgan bir ma'rifatparvar xon sifatida bilamiz. Keyingi davrda umuman Firuzning davrini ikkiga ajratish mumkin. Uni dastlabki faoliyati davrida Xorazm mustaqil edi. Keyin esa yarim mustamlakaga aylangandan keyin boshida nihoyatda kayfiyatsizlikka tushgan. Ya'ni mudofaani tashkil eta olmay qoldi. 300 yillik davom etgan xonlikni boshiga, demak, Chor Rossiyasi zulmi boshlandi. Bu bir tomondan, demak, yarim mustamlaka natijasida xalq qashshoqlashdi, yangi muammolar kelib chiqdi. Ikkinchi tomondan esa Yevropa madaniyati, Yevropa ilm-fanining yutuqlarini joriy etish uchun endi vositalar osonlashdi, yo'llar ochildi, savdogarlar tez omon keldi va mana shu jarayonda Firuz atrofidagi o'sha ziyolilar bilan, atrofidagi ayonlar bilan til topishib, demak, dastlab Erondan o'sha matbaani birinchi bo'lib Xorazm hududiga kelgan matbaa yoki 84 yildan boshlab rus tuzem maktablarining barcha shaharlarda ochilishi, jadid maktablari keyinchalik va mana shu jarayonda ambulatoriyalarning ochilishi, hattoki dastlabki kino harakatlari ham, bularning hammasiga 80 ortiq inson bu yerda tarjima bilan shug'ullangan. 120 ortiq asarlar tarjima qilingan. Juda ko'plab maktablar, madrasalar, o'sha dargohlar, obidalar qurilgan. Ya'ni qurilishga katta e'tibor berdi. Ayni paytda o'sha atrofidagi juda ko'plab hatto ko'zini shahzodalardan ham talab qilgan devonlar tuzish haqida, she'rlar yozish haqida va shu natijasida Komil devoniga o'xshagan, mug'anniga o'xshagan yoki xona xarobi deysizmi, rog'ib deysizmi, juda ko'plab nomlar paydo bo'ldiki, avaz o'tarlar. Holigacha biz hammasida o'sha shoh va shoir, ma'rifatparvar Firuz haqida demak ma'lumotlarga egamiz. Duch kelamiz. Tushunarli. Dilsora opa, qo'shimcha ma'lumotlar bo'lsa, marhamat. Endi bu jadidlarimizni hammalari Xorazm jadidlari ham yoki boshqa viloyatlardagi mana gapiryapsizlar. Jadidlarni hammalari ham mana shu din va Yevropadagi rivojlanish o'rtasidagi ma'lum bir yo'lni topgan insonlar hisoblanadi. Mana misol uchun har bitta jamiyatda o'zini misol uchun insonlari o'sha intellektual insonlar deymiz, ularni o'z faoliyatidan, bilimidan kelib chiqib rivojlanish yo'lini tanlaydi. Ulamolar misol uchun diniy yo'lni tanlasalar, mana zamonaviy siyosat, zamonaviy o'qigan olimlar boshqalar shu yo'lni tanlaydi. Jadidlarni juda ham bir ahamiyatli tomoni shunda ediki, ular o'sha islom dinidan yoki diniy bilimlardan kechmagan holda ularni o'zi juda kuchli bilgan islom dinidan, o'sha islomiy ilmlarni juda kuchli bilgan. Shularga tayangan holda o'sha Yevropadagi eng kuchli rivojlangan sohalarni olib kelishni xohladi. Ular o'sha misol uchun meditsinada bo'lgan inqiloblarni deydigan bo'lsak yoki bo'lmasam o'sha paytda ta'lim sohasida bo'lgan, siyosatda bo'lgan, boshqa
Mana Bahrom aka ko'p gapiradilar, ular o'sha Nikolay Pavsho bilan borib muloqotlar o'tkazgan yoki boshqa davlatni haligi posholari bilan yoki liderlari bilan muloqotda o'tkazib, asosiy yo'nalish xalqqa nima kerakligini, o'sha kerak narsalarni ko'tarish bo'lgan. Ular yaxshi anglay olgan bu narsani. Yaxshi anglay olgan. Shuning uchun ham ularni har ikki tomondan ham siqish bo'lgan. Misol uchun bir toifa dindorlari bo'lganki, ular faqat diniy yo'nalishni tanlagan, ular uchun yangilik, yangilikni olib kelish yoki qabul qilish degan narsa susroq bo'lgan. Boshqa toifa mana o'sha bolsheviklarni bostirib kelishi bilan bog'liq bir jarayonlarni kuzatadigan bo'lsak, ular butunlay yangi madaniyatni olib kelib, islomni chetga chiqarib yuborishdi, juda ham istagan. Shuning uchun ham jadidlarning ahamiyatli tomoni mana shu ikkita kuchli yo'nalish o'rtasida o'zbek madaniyati uchun, o'zbek millati uchun eng kerakli bo'lgan, eng foydali bo'lgan yo'lni tanlab bilgan edi. Shuning uchun ham tazyiqqa uchraganini sababları tazyiq har iki tomondan ketgan deb tushunamiz. Bilamizki, Xorazm davlatchiligi o'rnida biz ko'p shaxslarni alohida e'tirof etamiz, biroq aynan qozi Kalon Salim Oxunning alohida bir katta o'ringa ega ekanligini biz nazardan chetda qoldirmasligimiz kerak. Keling, mana shu haqda ham tomoshabinga batafsilroq ma'lumot beraylik. Haqiqatan ham Feruzning katta yutuqlarida bobo Salim Oxund Qozi Kalonning o'rni alohida deb aytishimiz mumkin. Chunki davlatchilikni ushlab turish masalasi bor edi bu yerda. Garchi Xorazm haqida gapirganimizda aholisi juda kam, atrofi cho'lliklar bo'lgan, allaqachon demak xazina zaif bo'lgan bir hududni tushunamiz. Masalan, o'sha Qo'qon xonligi, Buxoro xonligi, amirligi bilan solishtirganda Xorazm tabiiy ancha qiyin edi. Endi shunday bir davlatni yo'q qilib yuborish Rossiya imperiyasi uchun muammo emasdi. Muammo emasdi. Ular anglab qoldiki, Xorazm nihoyatda zaif davlatchilikka ega va mana shu holatda Feruzni yoki bo'lmasa xalqni o'sha diniy ulamolarning diniy faktor davlatchilikni saqlab qolishga asosiy omil bo'ldi va shu joyda biz Salim Oxund Qozi Kalonga duch kelamiz. Muhammad Salim Oxund Qozi Kalon eng qizig'i bu 20-chi yillarda Gurland bekligida tug'ilgan, keyin o'sha Alloqulxon madrasasida juda yaxshi ta'lim olgandan keyin o'sha eldi og'ziga tushgandan keyin ba'zi bir ko'ra olmaydigan endi shunaqa bo'ladi kimsalarni bir tazyiqi ostida Buxoroga ketgan, albatta Buxoroga ketib, Buxoroda qariyb 20 yil davomida Buxoroda yashagan. Hattoki u Xorazmga biror marta bormagan, qarindoshlari uni allaqachon o'lib ketgan deb o'ylab, uyiga ham bir ammasi kelib joylashib olgan ekan. Ya'ni oradan 20 yillik o'sha Buxoroda Ko'koldosh madrasasida mudarris bo'lib, Buxoroning ilm ahlining nazariga tushib, hattoki amir darajasida amir tanilganda paytda 60-chi yillarning oxirlarida, ya'ni Buxoro yarim mustamlaka aylanib qolgan paytda buni Xorazmdan xon tashrif buyuradi mehmonga. Endi unda ham muammo bor. Shu jarayonda oldin Amir Muzaffar bilan suhbatda, keyin bosh vazirning uyida bo'lgan mehmondorchilikda, boshqa mehmondorchiliklarda Xorazmdan bir yigit, bir inson kelib, Buxoroda juda mashhur bo'lib ketganligi haqida suhbatlarda eshitadi. Keyin esa u bilan ketayotgan paytda bir gaplashaylik deb suhbatga chaqirganda uni qat'iyati, ilmi, o'sha o'ziga bo'lgan ishonchi xonda juda katta bir nima taassurot qoldiradi va aytadiki, siz endi vatanga qaytishingiz kerak, siz bizga keraksiz deganda, men shuncha yil shu yerda do'stlar orttirdim, talabalarim bor, ma'lum bir muhlat so'ragandan keyin yaxshi deb 10 nafar navkar qoldirib ketadi va shundan keyin o'zi xayrlashib, endi 40 yoshdan oshgan kishi boyagi xon qoldirgan navkarlar bilan nimaga Xorazmga keladi. Xorazmga kelib uyga Gurlanga borsa, Gurlanda allaqachon demak u kishidan hech qanday bir taniydigan odamlar kam qolgan, uyi ham hattoki ota uyi ham yo'q. Keyin xonning oldiga kelsa, xonunga Xiva poytaxtning raisi,
Ya'ni reis o'sha paytda shunaqa dini amallarning bajarilishi, maktabga bolalarning borishi, talabalarning turmush tarzi, o'sha tosh tarozi bozordagi o'sha noinsof savdogarlarni o'sha haqqiga xiyonat qilmaslik uchun tosh tarozini doimiy kuzatib turadi va elning e'tiborini qozonadi. Mana shunday paytda tezda bu halol odam ekanligini bir xonga xabarlar yetib borgandan keyin, bir 2 yilga yaqin ishlagandan keyin aytishadiki, bir javob so'raydi xondan. Men bir yana bir uyga borib kelay. Uyga borib kelib, lay deganda xonam tekshirib ko'radi faoliyatini, ruxsat beradi, ruxsat berganda gurlangdan o'tib, to'g'ri o'sha bir eshon bo'ladi, jumanaz eshonni oldiga borib, u yerdan bir suhbatini oladi. Ya'ni har qanday holatda bu juda bir qiziq tomon. Davlatchilikda shunday narsa, o'sha o'rta asrlar munosabatlar hukmron bo'lgan jamiyatda dinni o'rnini chuqur anglagan, ishonlarni o'rnini chuqur anglagan o'sha Muhammad Salim Oxund borib, Eshon bobo bilan gaplashgandan keyin bir necha kundan keyin Eshon bobo aytadiki, demak, yana bir ikki kun qolasiz. U shariat masalalarida suhbatlashgandan keyin qizini bermoqchi bo'ladi va izidan sovchi jo'natadi. Borsa, bu raisning na o'zining uyi bor, na bir mulki bor, hattoki bir yil raislik bo'lganda, endi men bir boshim bo'lsa deb bir madrasaning hujrasida yashagan ekan. Keyin o'zi yordam berib uni uy qurib, demak, oila qurib, xonni oldiga kelganda xon tabriklar ekanki, aytarkan endi ikki bir boshingiz ikki bo'libdi deb bir imorat qilishga ruxsat beradi. Va shundan keyin imorat qurib, oila qurib, qozi kalomlik. Xalq albatta chetdan kelib, o'sha bosh qozi kalom bo'lishi ko'pchilikka yoqmagan emas, zayxonadan kelgan deb, lekin uning adolati, uning o'sha demak, ilmi, zakovati bu xalqni tez orada, demak, hattoki poytaxtning emas, davlatning emas, uzoq turkman cho'llaridagi sardorlarning ham qulog'iga yetadi. Natijada tez orada o'zini obro'sini ushlab olgan bir katta qozi kalon bo'ladi. Keyin yana bir narsa bor. Shu qozi kalonlarga Feruzning umman Xorazm xonlarida shunaqa bir sinov bo'lganki, bir yil qoziligiga indamagan. Sabab. Bir yil qoziligiga endi nima qilyapti, qanday qilyapti, e'tibor bermagan ekanda bir kunda qamoqqa olib, shu eng zindonning chuquriga tushirib, ikkinchi odamlar bilan qancha mulki bor tekshirtirib, uni tinimsiz urib, kaltaklab, demak, olib kelganki, shunaqa sen shunday nima qarasa, bu kishida ham shunday sinov o'tkazsa, haqiqatdan ham o'sha o'tirgan stoli yoki ikkita ko'rpasidan boshqa hech narsasi yo'q. Mana shundan keyin xon juda katta o'zini to'g'ri qilganligiga nima bo'ladi, ishonch hosil qiladi. Siz, demak, endi qozi kalonsiz. Siz endi bizning doimiy nimamizsiz. Lekin albatta o'sha jarayonlarda mustamlakachilarning kirib kelishi, bid'atlarning ko'payishi jarayonlarida bu huquqiy muammolar ko'payib bordi va eng qiziq tomoni bu qozi kalon har doim oxundlikdan chekinmadi. Ya'ni mudarrislikni, talabalarni tayyorladi. Tanimsiz talabalar madrasadan ma'lum bir vaqtda ishi qanchalik ko'p bo'lmasin, madrasada dars berardi, keyin qozi kalonligini qilardi va shu bilan o'sha mustamlakachilarning Xorazm xonligini tugatish haqidagi fitnalari doim sinib borgan. U odamni nafaqat xonlik, balki uzoq turkman sardorlari ham qo'llab-quvvatlardi. Bir necha marta o'sha ziddiyat bu fitnalar tashkil qilinganda o'sha turkman sardorlaridan buyruq bo'lar ekanki, qozi kalonning uyiga emas, ko'chasiga ham qadam bosmaysan. Ya'ni unga bezovta qilish mumkin emas. Shu darajada xalqning bir hurmatini qozongan, shu darajada xalqning davlatchilikni haqiqiy diniy bir ustuni bo'lib turdi, ishonchi bo'lib turdi. Mana shunday inson edi. Dilsora opa, qanday yana qo'shimcha ma'lumotlar bor qozi kalon? Endi mana shu tarixni agar o'qib chiqqanda bir narsani kuzatish mumkinki, mana shu jadidchilar qaysi jamiyatga, mana misol uchun Xorazmdan chiqilib Buxoroga borgan shu Muhammad Salim Oxund
ikki o'zi Xorazmda tanilib bo'lgan, keyin Buxoroga borganda juda tez vaqtda ichida jamiyatda o'zini tanitib beradi. Jadidchilarda shunaqa bir xususiyat bo'lgan. O'zini ilmliligi bilan, fikrlari bilan, o'ziga ishonchi bilan, yangiliklarga ochiq bo'lganligi bilan jamiyatni o'ziga tortib kelgan. Shu bilan birga yana bitta elementni kuzatish kerak shu yerda. Mana o'sha davrda liderlar yoki qo'shonlari deylik. Ularda mana shu yangi fikrli odamlarni yoki yaxshi ishlaydigan odamlarni, ilmli odamlarni topishga intilish bo'lgan. U qanaqa xon bo'lishidan qat'i nazar. Shunaqa odamlarni baribir to'g'ri baho berilganligi mana shu Muhammad Solim Oxund tarixida ham ko'rish mumkin. Muhammad Solim Oxundni o'zlarini haligi olib borgan faoliyatlarida o'sha ilmga bo'lgan intilish juda kuchliligini ko'rish kerak. Garchi ular o'sha qozi kalon bo'lib ishlaganlar, demakki o'sha islom haligi huquqini juda kuchli bilganlar, o'sha jamiyatdagi juda ko'p muammolarni haligi yechimini topishga harakat qilgan bo'lishlariga qaramasdan bilim birinchi o'ringa qo'yilgan, boshqalarni o'qitish birinchi o'ringa qo'yilgan yoki kuchli ilm berish yoshlarga ularni yangi bir yo'lda tarbiyalash birinchi o'ringa qo'yilgan. Tushunarli. Hozir suhbatimiz davomida Bahrom aka ulamo, mudarris, ishon degan so'zlarni aytib o'tyapsiz-da va bu iboralar bitta shaxsga qaratilyapti. Buni sababi nimada? Bir shaxsga shu uch iborani berilishining sababi nimada? Aynan hozir Dilsora opaning bu mavzusida bir tabiiyki qozi kalon bilan xon o'rtasida muammo bo'lishi aniq edi. Va shunday muammo bo'ldi ham. Ya'ni bir kuni o'sha Gurlandan kelgan bir xat bo'yicha xonning vakili kelib qozi kalondan muhr bosishini so'raydi. Ya'ni bu muhrda aytilishicha bir mulkni xonning hisobiga o'tkazish. Endi shunda bu o'zini Gurlandan bo'lgandan keyin yana o'sha buning qizi borligini da'vo qilish mumkin bo'lgan kishini bilgani borligini bilgan qozi kalon bu bunga hech qachon muhr bosmayman dedi. Shunda xon vakili aytadiki, bundan xonning xabari bor. Bunga bosishing kerak desa, yo'q, xabari bo'lsa ham bosmayman. Keyin shu bilan u qaytib borib, yugurib borib xonga aytadiki, mana qozi kalon sizni to'g'ridan-to'g'ri siz nomingizni aytsam men bosmayman deb aytdi desa, qattiq urushib borda bostirib ke degan bir tahdid bilan kelgandan keyin yana bosmaydi. Shundan keyin o'zini chaqirib oladi bir 4-chi martasida chaqirib olgandan keyin sen dedi gashirgutini bos deb qo'liga qog'ozni xonni uzatadi. Ya'ni o'sha muhrni bos. Shunda qozi kalon muhrni oladi. Meni agar shunga qo'riqchi qilib saqlab o'tirgan bo'lsang, ushla o'zingga deb oldiga irg'itib yuboradi. Shunday turib chiqib ketadi. Bu gap butun Xivaga bir tez lahzada tarqaladi. Hattoki bir necha kunda o'zining ko'chasiga ham hech kim kirmay qo'yadi. Ya'ni kimda-kim bir biladigan bo'lsa, aloqani biladigan bo'lsa, boshim ketadi deb qondan qo'rqqan odamlar o'sha xalq bo'lsa juda qattiq tashvishga tushadi. Ya'ni shunday odil qozidan biz ajraldik o'tara urushdan. Shundan keyin birov yarim zarar ko'rmasin deb u to'g'ri Qoraqum Hazrat Eshonga boradi. Eshonga borsa, Eshon biladi, savol javob qiladi, unga eshonlik rutbasini beradi. Endi u murid. Ya'ni eshonlar odatda ko'p holatlarda sayyidlardan bo'lardi. Zoti demak, o'sha payg'ambar avlodiga borib taqaladigan odamlar bo'lardi, lekin bu kishi o'zi naymanlardan. Bu kishini oddiy nima va shunga eshon rutbasini berib, xalqda bitta katta nima paydo bo'ladi. Endi unda eshon bu juda katta huquq, ya'ni pir murshid. Ya'ni bunday katta diniy nimani ikki odamda paydo bo'lishi, hatto shu yerda ham xon tomonidan bir yomonlik bo'lmasin deb Eshon Hazrat uyining 2-chi qavatida o'g'limga dars bering deb qo'yadi, sizga bexavotir bo'ladi. Ya'niki saqlamoqchi xondan. Bir oylar o'tgandan keyin aytadiki, bir xushxabar bo'ladi. Asfandiyorxon To'rani shaxsan o'zi keladi, bir 20 navkar bilan aytadiki, sizni xon chaqiryapti. Endi boshidan norozi bo'ladi, yo'q. Bu balki demak yo'q qilish uchun, lekin Eshon Hazrat aytadiki, siz mansab sizga kerak bo'lmasa, siz qozi kalon xalqqa kerak. Siz demak xalqqa keraksiz, keting deb duo beradi. Shundan keyin u Qoraqum Eshon Hazratdan qaytib kelayotganda Xivaga yaqinlashsa, butun Xiva xalqi uni qozi kalonning oldiga peshvoz chiqqan. Hattoki Dishan qalani sirtida xon ham kutib oladi. Va xon uni ishonlik bilan tabriklab,
Yani onu yukarı dini bir nima bilan unvon bilan tabriklab, albatta borib ishingiz davom etdimi. Shundan keyin xon demak hech qachon qoziqolonning ishiga aralashmaydi. Shundan keyin xon bildiki, demak bu masalada u kishi bilan nima qilish mumkin. Xalq ham bildiki, hattoki hukmini xonga ham o'tkaza oladigan. Bu haqdan xon uchun emas, haq uchun qoziqolonlik qilyapti. Mana shu yerda bu odam demak ayni paytda elning muallimi, mudarrisi, ayni paytda juda katta diniy ulamo, ishon, ayni paytda qoziqolon. Shu uchun endi qarang, xonlikda endi boshlagan paytda qoziqolon bo'lgan Muhammad Salim Oxund xonning oxirgi kunida janozasini o'qidi. Janozasini o'qib, yangi xonni ko'tarilishda ishtirok etdi va yangi xonni oldiga istifosi haqida murojaat qildi. Menga endi tugadi bizning davrimiz. Ya'ni bu bir tomondan siyosatda Muhammad Rahimxon Feruzning demak o'zini siyosati bo'lsa, uning diniy tayanchi, diniy shu xalqning ishonchi demak Muhammad Salim Oxund Qoziqolonning o'rni nihoyatda katta. Bu davlat 47 yillik hukmronligida masalan uni alohida o'rni bor. Ya'ni bu diniy omilni, xalqning ishonchini bir alohida bir hodisa deyish mumkin. Boshqa joylarda kuzatilmaydi bu narsa. Tushunarli. Qo'shimcha fikrlar bormi? Shu joyda bir narsani qo'shimcha qilmoqchi edim. Mana Bahrom aka aytib o'tdilar, o'sha hattoki xon chiqargan qarorga o'sha tamg'a bosmasdan o'shani ruxsat bermagan. Buni shunchaki misol uchun jadidchilik harakatini yoki jadidlarni shunchalik kuchliligini, ularni adolatga bo'lgan intilishi deb qarash mumkin. Lekin bunga umumiy o'sha teoriya sifatida qaraydigan bo'lsak, islom jamiyatlarida o'sha davlatni organlari o'rtasidagi bo'linish ajralishni jadidchilarimiz yo'qlaganligini ko'rsatadi. Biz mana hozirgi zamonaviy davlatlarda deymiz, davlat sektorlari ajralgan. Shuning uchun ham adolatli davlat bor deymiz. Lekin bizni jadidchilarimiz aslida mana shuni undan oldin ko'rsatib bergan. Mana shu davlat qonun sektorida yoki bo'lmasa siyosiy sektorda yoki boshqa sektorlarda har bitta o'zini biladigan sohasini tushunadigan odamlar, ekspertlar deymiz bugungi kunda. Shular juda ko'p qarorlarni chiqarish kerak. Ular boshqa bir-biri bilan, misol uchun, davlatni hamma sektorlarning o'rtasida uzviylik bor, bog'liqlik bor. Lekin shu joyda ajralishni ham ko'rib bilish kerak. Mana shu jarayonlarni kuzatib, mana shu o'zimizni, bizni jamiyatlarda mana shunaqa davlatchilik boshlanganligini yoki davlatchilik qanaqa rivojlanib borganligini hali ko'p o'rganishimiz kerak. Albatta, bu o'rganish kerak bo'lgan juda katta mavzu, to'g'rimi? Endi keling, mana shu Xorazm xonligi jadidchilik davrida jadidlarning bir otasi hisoblangan Islom Xo'janing hayoti va umuman olib borgan islohotiga ham to'xtalsak, nima sababdan u mana shunday bir keng qamrovli islohot olib bordi, Bahrom aka? Avvalo, Islom Xo'ja bu Ibrohim Xo'ja, ya'ni u kishini otalari hozir Xivaga ziyoratga borsangiz, alohida ularning mazorlari bor. Bor, to'g'ri. Ya'ni nihoyatda katta mashhur bir mutabar oila. Ya'ni Said Atoyi xo'jalari deydi, Ibrohim xo'ja bu Muhammad Rahimxon Feruzning tog'asi bo'ladi. Ya'ni onasining ukasi. Bu katta xonning tog'asi bo'lish juda katta ham kelib chiqishi jihatdan, ikkinchi jihatdan esa xonga yaqinlik, qondoshlik jihatdan xonning tog'asi. Shu xonadonda 1872 yil dunyoga kelgan. Bejizga shuning uchun ham otasi deyilmas ekan, to'g'rimi? Harakatni. Bu yerda demak, juda katta imtiyozli oilaning farzandi 72 yil 89 yilda uning otasi vafotiga qadar, ya'ni 82 yildan 89 yilgacha Xorazm davlatining bosh vaziri bo'ldi otasi. Shu davrda Islom Xo'ja xonning farzandlari bilan saroyda yashadi, tarbiya topdi. Saroyda bo'layotgan voqealarni nihoyatda yaxshi bilardi. Keyin madrasada o'qidi. Madrasada 89 yil otasi vafot etgan paytda allaqachon xonlikning bosh zakotchisi edi. 17 yoshdayoq davlatning mas'ul lavozimini bo'yniga olgan. Shundan keyin amakisi bosh vazir bo'lgan paytda u 89 dan 98 yilgacha, ya'ni 10 yil davomida
poytaxtdan keyingi ikkinchi eng katta bir salohiyatga ega bo'lgan Xozarasbda hokimlik qildi. Shu jarayonda uning o'sha davlatchilikni yoki bo'lmasa siyosiy arbob sifatida shakllanish davri bo'ldi. Demak, bu mana bu ichkaridan yaxshi bilish, iqtisodiy muammolarni bilish, o'rtada xon delegatsiyasi tarkibida Peterburg, Moskvada borib Rossiya davlatchiligining qudratini Yevropa davlatlarining madaniy bir yutuqlarini eshitib ko'rishga muvaffaq bo'lgan. U kishi biroz ichki Rossiyadagi vaqt bo'ladimi, tarjimon bo'ladimi, boshqa gazeta jurnallardan tashqari Turkiyadan, Irondan, Hindistondan, Misrdan maxsus gazeta jurnallarni olib kelib o'qigan. Dunyo iqtisodiyoti qanday, dunyo geopolitikasi haqida tasavvurga ega bo'lgan. Ya'ni bu bir nechta shaharlarda maktablar, zavodlar qurishga erishadi va hali bosh vazirlik paytida, bosh vazirlik paytida 98-yilda Feruzxon davrida 12 yil bosh vazir bo'lgan Feruzxonning davrida va mana shu davrda jadidchilik harakati u kishining himoyasi bilan Moskvaga borganda Xudoybergan Devonovga pate degan fotoapparat olib borib o'sha aynan yoki bo'lmasa Safo Mug'anni iqtidorli yosh ekanligini anglagandan keyin Islomxo'ja shaxsan uni himoyasiga olib o'zini olib kelib saroyga nima qilib juda katta bir san'at targ'asini yetishtirib berdi. San'atda, hunarda, o'sha iqtisodda eng ilg'or insonlarni o'zining nimasi qaramog'iga oldi. Eng iqtidorli yoshlarni, masalan, Bekjon Rahmonni Turkiyada o'qitgan kim? Ibn Yaminovni Fransiyada o'qitgan kim? Hammasi juda ko'plab yosh iqtidorli yoshlarni xorijlarda o'qitishni boshlab berdi. Va o'rtada o'sha qurilayotgan kasalxona bo'ladimi, qilinayotgan zavod bo'ladimi, uni mahsulotlarini yetkazib berish bo'ladimi, hattoki temir yo'l masalasida. Biz ko'ramizki, homiylik emas, rahbarlik qilgan, bu g'oyani egasi bo'lgan. 1910-yilda Feruz vafotidan so'ng endi bosh vazir bo'lgan Islomxo'ja demak Asfandiyorxonni taklif qilib shu yerda xon bo'lishida rol o'ynagan. Lekin bitta narsa allaqachon Feruz tomonidan valiyaht sifatida tanlab qo'yilgan. Shu yerda Islomxo'ja o'zining kuyovi bo'lgani uchun Asfandiyorxonni surdi degan bir tuhmat ham bor, lekin bu yerda allaqachon sababi Asfandiyorxon Feruzxonning farzandlarining ichida eng iqtidorlisi edi. Yaxshigina shoir edi, taxallus bilan qariyb devon yaratgan, soatsoz hunarmand edi. Juda ko'p hunarlardan xabari bor edi. Rus tuzem maktabini o'qigan, rus tilini bilardi. Xorijda chiqadigan jurnallarni o'qirdi. Ayni paytda geografiya jamiyatiga a'zo bo'lgandi. Bir nechta konferensiyalarda ishtirok etgan, bir o'zini nutqlari bilan. Ya'ni bir paytda xuddi Feruzga o'xshagan odil, xuddi Feruzga o'xshagan ma'rifatparvar xon bo'lishiga Islomxo'ja ishonardi. Lekin tashqi omil, ya'ni imperiyaning ichidagi Xorazmning rivojlanib ketishidan manfaatdor bo'lmagan mustamlakatchi kimsalar, demak, bu jadidchilik harakatiga ham Islomxo'janing taraqqiyparvar islohotlariga ham o'sha Asfandiyorxonning og'zining oldiga qo'ygan vazifalarini bajara olmasligiga ham tashqi omil asosiy sabab bo'ldi. Shu uchun bu yerda Islomxo'janing o'rni nihoyatda katta. Islomxo'ja juda dono, juda oqil inson edi va ayni paytda imperiyaning ichidagi ziddiyatlarni ham juda yaxshi bilardi. Imperiyani birinchi norozi bo'lgan narsa doimiy turkmanlarning fitnalari bilan Xorazmga hujumlar bo'lib turardi. Bu aynan turkman rahbarlari bilan til topishdi. Va bir nechta xatlar borki, o'sha Islomxo'ja bizni turkmanlar bilan yaqinlashishi bizga katta xavf tug'diradi degan. Ya'ni o'sha fitnani oldini olish darajasidagi bir diplomatik muvaffaqiyatga erishgani imperiyani tashvishga solib qo'yadi. Shunaqa tariximizdagi katta ulkan shaxs va jadidchilik harakatining haqiqiy homiylaridan, hattoki g'oyaviy otalaridan deb aytishimiz mumkin. Haqiqatan shuncha ishlardan keyin bejizga haqiqiy otasi deya e'tirof etmas ekanmiz. To'g'rimi Dilsora opa? Juda ham to'g'ri. Endi ularni o'sha paytdagi bo'lgan voqealardan kelib chiqib qaraydigan bo'lsak, mana shu o'zimizda turkiy xalqlarimizda birlashib, mana Bahrom aka aytdilar, kuchli bir davlat bo'lishini xohlamaganlar jadidlarga qarshi bo'lgan. Ularni o'shalarga qarshi kurashgan. Davlatni ichiga e'tibor beradigan, ichidagi hodisalarga e'tibor beradigan bo'lsak, o'sha jamiyatdan foyda ko'rayotgan shaxslar. Mana misol uchun u yerda diniy elita, ularni o'zi diniy elita deb gapiramiz, lekin bir toifalari. Ular o'sha yangilikni xohlamaganlari.
yoki bo'lmasam davlatni o'zidan deylik, mana xon o'shanga qog'oziga haligi tamg'ani qo'yishni xohladi, to'g'rimi? Lekin haqiqiy xalqning manfaatini tushunib turgan jadidchi buni rad etdi. Demak, o'sha xon buni yo'qlamay qolishiga sabab ham, demak, xalq manfaati bilan o'zining interesslari yoki manfaati to'qnashgan joyida yo'qlamay qoldi. Qachonki o'sha jamiyatdagi qaysidir kuchlarga jadidchilarni millatparvarligi, xalqparvarligi yoqmay qolgan joylarida yoki o'sha qiziqishlari to'qnashib qolgan joylarida o'sha yerda jadidchilikka qarshilik harakatlari boshlandi deb qarashdi. Endi shu o'rinda yana bir savol tug'iladi. Aynan Islom Xo'janing o'limidan kimlar manfaatdor edi? 1913-yilning avgustida bu hodisa, ya'ni Islom Xo'jaday bir islohot ne eng avjiga chiqqan paytda, bir jadallik bilan olib ketayotgan paytda uni o'limi tashkil qilindi. Albatta, undan oldinroq bu Asfandiyorxon bilan Islomxo'ja Moskvada, Peterburgda bo'lgan. Hattoki o'sha paytda Islomxo'ja bir necha vaqt davolanadi va kemay turadi. Ya'ni Asfandiyorxondan o'ldirishini deyarli bilgan. Sababi bu fitna saroyda sodir bo'ldi. Saroyda o'sha qabul jarayonida Asfandiyorxonni emas, bir necha marta yolg'ondan Islomxo'jani imperator chaqiryapti degan gap bo'ladi. Bu tabiiyki yosh xonning rashkiga sabab bo'lgan va buni generallar, bunga o'sha kutib olish kuzatishga mas'ul generallar shunday bir taassurot qoldirish kerak edi. Ikkisining o'rtasiga rahna solish kerak edi. Ayni paytda Amudaryo bo'limi tinimsiz Toshkent general gubernatorligiga Islomxo'jani xatti-harakatdan xabardor qilib turardi. Toshkentdan esa general gubernator nomidan imperatorga xatlar borki, Islomxo'jani zudlik bilan yo'qotish, surgun qilish, chet elga jo'natib yuborish va bunga to'sqinlik qilish takliflar beriladi. Lekin uning xalqning orasidagi obro'sidan qo'rqqan imperiya bunga ruxsat bermaydi. Shunga qaramay, uni endi fitna yo'li bilan, fitnani esa aynan xorazmliklarning, ya'ni ikkita asosiy raqib paydo bo'lib qolganda bittasi o'sha Baqqolov, Matvafo Baqqolov, ya'ni o'sha elita o'sha ayonlardan va Matmurodovlar. Bularni, demak, ba'zi mahramlar orqali, demak, shunday tashkil qiladiki, o'sha Qurbonboy bo'zchi, demak, oqshom, ya'ni ketayotganda hammani olib qolgan. O'sha paytda birov o'sha Faytunning hayday degan kishini roza oyi bo'lgani uchun qurbon nima iftorga deb olib qoladi. Yonida mas'ul bo'lib ketadiganlar qo'yilmaydi va o'sha az o'g'lon o'sha voqea sodir bo'lgan joyda esa bir ikki kishi hujumga o'tadi, buni boshini uzishadi va keyin xotirada aytishicha 10 kishi turdi. Ya'ni bu sof uyushtirilgan edi. Va uyushtirilgandan keyin hatto imperator bundan xabardor bo'lsa ham birdan yopdi qildi. Ya'ni o'sha aynan aybdor bo'lgan odamlar zindonga tashlanmadi, andan ma'lum bo'lgan jinoyatchilar, ya'ni buni to'liq ishonch bilan aytish mumkinki, imperiyaning katta fitnasi natijasida, demak, shunday bir Xorazmning taraqqiyparvar o'g'loni yo'q qilindi. Ya'ni bosh vazir yo'q qilindi, shundan keyin hattoki bu o'zining qardoshi ayni paytda tayanchi bo'lishiga qaramay Asfandiyor xonam hech bir harakat qila olmaydi. Va demak, endi to'liq Asfandiyor xon oldingi mustaqilligini ham yo'qotib, to'liq imperiyaning o'sha Amudaryo bo'limi yoki bo'lmasa imperiya qo'ygan odamlarning yoki bo'lmasa o'sha imperiya bilan xoinlik yo'liga o'tgan mahalliy zodagonlarning qo'lidagi qo'g'irchoqqa aylanib qoladi. Xalqning oldidagi o'sha legitim obro'sini mutlaq yo'qotadi. Mana bu hodisalar hammasi bu nafaqat Xorazm xonligining, Asfandiyor xonning aslida bizning milliy davlatchiligimizning fojiasi edi. Albatta, mana shu puxta reja asosida bo'lgan qurbonliklarning fojiasi, to'g'rimi? Mana shu jadidchilarimizni yo'qotilish jarayonlariga e'tibor beradigan bo'lsak, avvalo ularni o'sha xalqning o'rtasidagi bo'lgan obro'yi yoki bo'lmasam xalqni ichida ularni qo'llab-quvvatlovchi odamlarni juda ko'pligi sababli to'g'ridan to'g'ri ochiqdan ochiq o'ldirib yuborilmagan yoki yo'qotib yuborilmagan. Albatta, xalq qo'zg'olon ko'tarishini ular bilgan, chunki to'g'rimi? Xalq qo'zg'olon ko'tarishini bilgan. Undan keyingi u tarix oldidagi javobgarlik degan narsa har doim turadi. Shuning uchun ham
Qachonki biz juda ko'p kuzatamiz, dunyoni hamma yoqda kuzatamiz. Bizni jadidchilarimizda kuzatilganligi kabi. Mana shu ilmli insonlarning yo'qotilishi doim bir mavhum keladi. Va mana shu kuzatish mumkinki, ularni ilmliligini, ularni taraqqiyparvarligini, ularni xalqparvarligini o'sha paytda haligi xonlari yoki o'sha insonlar bilib turgan. Ko'rib turgan va o'sha ma'lum bir yo'nalishlardan yoki yo'llardan foydalanib ularni yo'qotishga harakat qilgan. Demoqchisizki, Islom Xo'jani o'limidan ham xon o'zi xabardor bo'lgan, bu reja ustida turgan, to'g'rimi? Xabardor bo'lgan va tarix oldida javob berishni xohlamagan, xalqni qo'zg'alonini xohlamagan. Mana shu taraqqiyparvar haligi insonlarni yo'qotib yuborishi xonni o'zini adolatli emasligini ko'rsatib beradi. Shuning uchun ham shunday yondashuv qilgan. Boshqacha yondashuv. Tushunarli. Endi yana bir savol tug'iladi. Bahrom aka, mana shu bobo Oxun Salimovni Shayxul Islom, yosh xivaliklar, Xorazm Xalq Respublikasi Adliya vaziridan va bolsheviklarga aylanib boryapti degan bir qarashlarni ham eshitamiz va qarashlar ham yo'q emasda tarixchilarning orasida. Buni sababi nima deydi? Aslida shunday edimi yoki uni boshqa omillari ham bormi? Muhammad Salim Oxund Qozi Kalomning bosh farzandi. Bobo Oxund Salimov aslida u kishining ismi Muhammad Karim. Ya'ni Salim Oxund Qozi Kalom bosh farzandini, to'ng'ich farzandini o'zining sharafli bobolaridan biri nom bilan aytishini aytganda, o'sha Soliyoxon aya, men qanday qilib farzandimni urusha olaman? To'g'ri kelib qoladi ona bo'lgandan keyin deganda, baribir o'zini aytganini qilib shu nom bilan ataydi. Keyin ona unga buva Oxin, bobo Oxin deb erkalab chaqirardi. Ya'ni boboning nomidek. Shunday qilib bu inson kunyasi bilan tarixda qoldi. Ya'ni aytdikki, Qozi Kalomning farzandi bo'lib dunyoga keldi. O'zi juda katta ilm egasi. Arab, fors, 10 ga yaqin tilni bilganligini biz bilamiz. Ayni paytda sharq adabiyotidan juda yaxshi xabardor va shoir. Islom huquqini bilimdoni. Endi otalari 90 ga yaqinlashganda Qozi Kalomlikni tashlagandan keyin Asfandiyor Yoshxon uning o'g'lini, ya'ni undan kam bo'lmagan ilmga ega, undan kam bo'lmagan bir salohiyatga ega bobo Oxunni Qozi Kalomlikka saylaydi. Endi Islom Xo'janing hatto qudratli, kuchli insonligini aytdik. Ayni paytda undan 2 yoshgina yosh bo'lgan bobo Oxund Salimov ham juda katta islomiy ilmlarga, fiqhga ega inson edi. Mana shu 2 kishi, biz ko'pincha Islom Xo'jani yuqoriga qo'yamiz-da, uning aynan shu huquqiy masalalarini hal qilgan bobo Oxund Salimov o'sha paytdagi roliga ko'p ahamiyat bermaymiz. Bu huquq, bu jamiyatda adolatni ustuvor qiladigan soha. Hech bir davlat huquq hukmron bo'lganchalik xalq orasida hukmron mavqe egallay olmaydi. Agar podshoning o'zi, mana Amir Temur bo'ladimi, dunyodagi hamma rahbarlarga qarangki, o'sha davlatda huquq hukmron bo'lsa, butun dunyo tomonidan o'sha hukmdor dono sifatida e'tirof etiladi. Aks holda huquq oyoq osti bo'ladigan bo'lsa, huquqshunoslar bir razil kimsalar bo'ladigan bo'lsa, bir bachkana kimsalar bo'ladigan bo'lsa, u davlat rahbarini obro'sizlantiradi. Uni xalq oldidagi hokimiyatini pasaytiradi. Shunday demak, xalq suygan Qozi Kalomning farzandi bobo Oxund Salimov bilan o'sha Islom Xo'jani islohotlarining boshida katta muvaffaqiyatni orqasida mana shu jihatlar bor turibdi. Endi 13 yilda Islom Xo'ja yo'q qilingandan keyin fitna bilan bu kishini ham ishdan olishga majbur bo'ladi va bu kishi Shayxul Islom, ya'ni undan ham katta, bunday o'ylab qaraganda jami Islom jamoasining bir rahnamosi sifatida lavozimda bo'ladi. Lekin qizig'i, Asfandiyor kundan kunga obro'sizlandi. Asfandiyor nomidan ba'zi bir jinoyatchi kimsalar turli yo'llar bilan xalqni talon-taroj qildi. 1916 yilda Xivada xalq qo'zg'alon ko'tardi. Go'yoki unga o'sha qizlarga borib, ma'lum bir yosh qizlarni saroyga olib kelib deb, mana shu narsa xalqning nafratini qo'zg'ab yubordida, xalq qo'liga qurol oldi. Bu fitna edimi? Shunday paytda
Bu albatta bir tomondan fitnaligi shunday bo'lganki, keyinchalik tekshirilganda o'sha qizlar bilan suhbat o'tkazilganda sizni o'sha nima deymiz uni, oldingizga kelgan mana shu kishimi deb Asfandiyorxonning suratini ko'rsatganda yo'q degan. Ya'ni buning orqasida xonni obro'sizlantirish uchun, xonlikni tugatish uchun albatta boshqa bir kuch borligi anglashiladi. Lekin aynan shunday emasligini isbotlash o'rniga Asfandiyorxonning xatosi markazdan kuch yordam so'radi. Markaz shuni kutib turgandi. Shu orqali shafqatsizlik bilan xalq qoni to'kildi. Mana bu paytda Bobohun ya'ni o'zining o'sha shunday katta mavqeini ham tashlagan holatda xuddi otasi kabi xondan voz kechadi va yosh xivalklar tomonga o'tib ketadi. Endi ochiqchasiga oppozitsiyada turib, Asfandiyorxondan ya'ni shuncha mavqe, shuncha obro' bergan Vali Ne'mat xonga nisbatan xalq tomonga o'tgan. Bu insonning tanlovi edi va bu insonning qalbi edi. Va shundan keyin va albatta endi shundan keyin Asfandiyorxon mavqeini yo'qotib 18-yilda o'ldirildi. Allaqachon xalq tomonidan markaziy hukumat, ya'ni hokimiyat mutlaqo obro'sizlantirilganlarni, ya'ni Bobohun Salimovday insonning yoki o'sha Islomxo'jaday bir darg'ani himoya qila olmagan xon endi xalqning oldida zarracha o'sha mavqega noloyiq ekanligini bilinib qoldida. Mana shundan keyin, demak, bu kishi o'sha 17-yilda 5-aprel voqeasida manifestda aynan ishtirok etgan va bizi tariximizda yagona na Buxoroda na boshqa umuman sharq davlatlarida balki ko'p hodisa emas deb o'ylayman. O'sha nimani Xorazmda xon hukumat turgan paytda majlis va idorai mashruta, ya'ni xonning ma'lum bir vakolatlarini olib qo'yib, bu 30 ta keyinchalik Bobohun Salimov taklif bilan 49 ta bir saylangan vakillar orqali, ya'ni bular bir parlament boshqaruvini joriy qildi. Mayli bir oydir, 10 kundir saylovlar bo'ldimi? Demak, bu sharq uchun nihoyatda katta hodisa edi. Sharqning juda taraqqiyotdan orqada qolgan bir davlatida katta Yevropaning o'sha siyosiy boshqaruv usulini joriylandi ham. Bu ko'rinib turgan, biz tariximiz hali uni bahosini bergani yo'q. Bu juda katta hodisa edi. Xon bundan tashvishga faqat xon tushmadi, shunda ham muvaqqat hukumat, ya'ni Peterburgdagi muvaqqat hukumat, endi Nikolay yo'q, Nikolay ag'darib tashlangan. Muvaqqat hukumat qo'rquvga tushgandan, yana tashvishga tushgandan o'sha berdagi vakiliga aytadiki, general Mirbadalovga bularning harakatini nazoratga oling. Ya'ni o'sha jaholat paras bo'lgan Asfandiyorxonni qo'llab-quvvatlab taraqqiyparvar bo'lgan bu yosh xivaliklarga qarshi, ya'ni o'zini dunyoga muvaqqat hukumat deb inqilobdan keyin kelgan yangi bir taraqqiyparvar Rossiyani bir tamsil qilayotgan muvaqqat hukumat, ya'ni taraqqiyparvarlardan orqaga ketdi. Yana bu insonning bir nimasi bor, 20-yil Xorazm davlatini tugatgandan keyin Moskvaga borib, Moskvada Lenin bilan uchrashgan, Chechirin bilan uchrashgan, yonida Samoylovichday, masalan o'sha Karaxanday butun dunyo siyosatida juda katta bir ta'sirga ega bo'lgan odamlar bilan bo'lgan suhbatlarda bitta so'zini Bobohun Salimovga o'tkaza olmaydi. Bitta so'zini. Ya'ni agar u shartnomani to'g'ri bir bandiga ham amal qilmadi bolsheviklar, lekin o'sha shartnomani ko'rsangiz, demak Bobohun Salimovni qanchalik xalqaro huquqni, qanchalik huquqni chuqur anglaganligini, o'zini borib uni tinimsiz teatr u yoqib yoq Rossiyani qudratini bir necha marta suiqasdlar bo'ldi. Shu suiqasdlarda ham sinmagan holatda, demak Leninga uqtirdiki, men birorta bandiga rozi bo'lmayman va shu shartnomada to'liq Xorazmning ham fuqaroviy huquqi ham davlatchilik huquqi aks etgan edi. Bu juda katta bir shaxsiyat ekanligini anglatadi. Shuning uchun ham bolsheviklarga aylanib boryapti degan. Yo'q, bolsheviklarga hech qachon aylanmaydi. Xorazm xalq respublikasida nozir bo'ldi. Nozirlikni Moskvadan kelgandan keyin hammasini otib yuborib, to'g'ri Gurlanga borib, o'sha uyiga borib dehqonchilik qilgan. Ya'ni bu odam mansab bilan bu odamni sotib oldi. Eng qizig'i bu odamning orzusida o'sha Islomxo'ja bilan boshlagan ish ta'sir qiladigan narsalar bo'ladi. O'sha Polvon Niyoz Hoji hukumatiga qarasangiz,
amalga oshirayotgan ishlari o'sha Islom xo'ja amalga oshira olmay qolgan ishlar. Yer bo'ladimi, suv bilan bog'liq muammolar bo'ladimi, davlat boshqa oylik tarqatish bilan 8 soat ish kuni bo'ladimi, jinoyatchilarni masalan jismoniy qiynoqlarga solmaslik bo'ladimi? Hammasi oldindan bor o'zlarining dasturini, yosh xivaklar dasturini. Ular bolshevik bo'la olmadi va ular shariatdan, islomdan voz kechmadi. Ular juda qatti bir imoni mustahkam bir nimalar. Hattoki bolsheviklar qo'lda qurol bilan turgan paytda ham, demak, bularga na qo'rqituv bilan, na bir aql bilan o'zining so'zini o'tkaza olmadi. Bular o'zligicha qoldi. Faqat shuning uchun tinimsiz qonunlarni buzish orqali Xorazm davlatini bir yo'lga solmoqchi bo'ladi. Faqat bir yo'li bor edi, bularni yo'q qilish. Va keyinchalik albatta bularni hammasini o'sha jismoniy yo'q qilish bilan bu ishini yakunladi. Haqiqatan ham tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, jadidlarning taqdiri juda bir buhronli davrda bir juda bir fojiali bo'lganligini biz qayta-qayta ko'ramiz va bu haqda bir achiq bo'lsa ham haqiqatli bir ma'lumotlarga ega bo'lamizda. Aynan mana shu Xorazm xonligi davrida jadidchilik harakatlaridan biz kerakli xulosalarni umuman o'zi tarixdan biz qaysidir ma'noda xulosa chiqaramiz. Tarixdan qaysidir ma'noda tarixni bizga beradigan tavsiyalari va bir xatoliklardan xulosalari bor, to'g'rimi? Aynan mana shu mavzuyimiz, ya'ni Xorazm xonligi davridagi jadidchilik harakatidan biz qanday tavsiya va xulosa chiqarishimiz kerak deb o'ylaysiz, Dilsora opa? Bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak. O'sha davr siyosatini o'rgangan paytimizda, o'sha davrdagi muhitni o'rgangan paytimizda jamiyatda har doim jamiyatda oq yoki qora yo'nalishda olib ketish istagi bo'ladi odamlarda. Ya'ni oq qora degan qaysi davrda bo'lmasin bo'lgan, shunday bundan keyin ham bo'ladi. Shunda bundan keyin ham bo'ladi. O'sha davrda ham o'sha oq qora deganda biz diniy yo'nalish tushunayotgan bo'lishimiz mumkin yoki zamonaviy yo'nalish tushunayotgan bo'lishimiz mumkin. Jadidchilar mana shuni o'rtasida turib, har ikkalasini eng yaxshi tomonlarini mujassamlashtirishni xohlagan bir guruh edi. Ya'ni ular diniy bilimlarimizdan yoki diniy madaniyatimizdan kechmagan holda mana shu Yevropa madaniyatini eng gullab yashnagan taraqqiyotini O'zbekistonga yoki O'rta Osiyoga olib kelishni eslagan odamlar hisoblangan. Bu endi o'rtadagi odamlarni har ikki tomonda ham tushunmovchilik bo'lgan. Diniy yo'nalish ham qabul qila olmagan, dunyoviy yo'nalish ham bularni bular bizdan desak bizdanmikan, bizdan emas desak bizdan emasmikan degan bir shubha bo'lgan. Endi bizni jamiyatimizda bir chiroyli olib borishga harakat qilinyapti O'zbekistonda, ya'ni diniy erkinlikni bergan holda mana shu davlatda taraqqiyotni davom ettirish. Mana shu yo'ldan ketaverishimiz kerak. Biz hozir O'zbekistonni yoki bo'lmasam shu yo'nalishda ketayotgan juda ko'p davlatlarda asosiy e'tiborni mana shu universitetlarga, ta'lim dargohlariga, har bitta sohani o'zini kuchaytirishga va shu mana shu yo'l bilan yoshlarni haligi e'tiborini taraqqiyotga qaratishimiz kerakligini o'ylab ko'rishimiz kerak. Bahrom aka, sizning xulosaviy fikrlaringiz? Hozir endi ko'rsatuvimizni umumiy bir xulosasi juda ham to'g'ri bo'ldi-da. Hozir jamiyat, demak, juda ko'p qiziqishlardan, juda ko'p ana darajadagi odamlardan iborat. Masalan, ma'lum bir foizgina odam o'sha juda uzoqda o'ylab hayotini yoki turmushini qilish mumkin. Lekin jamiyatni tashkil etgan 80-90% yoshlar yoki kattalar, umuman jamiyat a'zolari demak buni nima qila olmasligi mumkin. Masalan, tez qila olmasligi mumkin. Hozir Dilsora opani hatto qabul ham qila olmasligi mumkin. Hozir Dilsora opani xulosasi shunday bo'ldiki, menga eng yoqqan joyi biz jamiyatimizga demak mavjud holatlarni qattiq tahlil yoki tanqid qilmagan holatda taraqqiyotni, ilm ma'rifatni o'sha ularni demak kelajak marralarini shuni ustiga qurilishini aytsak u juda ko'pchilik tomonidan e'tirozsiz qabul qilinishi mumkin. Aksincha odamlarga yoqmaydigan, ularning ishonib qolgan g'oyalarini noto'g'ri ekanligini aytaveradigan bo'lsak, biz jamiyatimizda aksincha birovga bolaga qo'y dema deydi, yo'q dema deydi. Aks ta'sirini ko'rishimiz. Sen ham to'g'risan, lekin bunday qilsa yana ham yaxshi degandayda, kechagi tariximiz bizga shu xulosaga olib keldi. Kechagi tariximiz, masalan, jadidlar haqiqatdan ham jamiyatda son jihatdan nihoyatda kam edi.
Ve nihoyatda kam, nihoyatda masalan tarqalish, informatsiya tarqalish nihoyatda og'ir bir sharoitda tariximizning durdonasiga aylandimi? Ularning yutug'i mavjud, demak, o'sha kamchiliklarni ko'rgan holatda ularga boshqa bir undan ham olijonob biroq bo'lgan g'oyalarni ilgari surib, qo'ldan kelganchagina ish qildi. Natijada xalq tomonidan sevildi. Demak, uni katta bir kuch bilan uni bir yo'naltirishga, boshqarishga jamiyat harakat qilsangiz, kuch yetmaydi. Chunki ular juda ham ko'p va ularga noto. Endi bugungi kechagi tariximizdan xulosa chiqargan holatda haqiqatan ham bugun biz jamiyatimizga o'rta va oliy ta'limni eng yaxshi yutuqlarini joriy etadigan bo'lsa, xuddi ularga o'xshab, demak, til, tarix bilan bog'liq o'sha insonga bir shavq beradigan sohalarni ularni ongga yaqinlashtiradigan bo'lsak, tabiiyki muammolar o'z-o'zidan osonlik bilan yechim topish yo'liga kiradi. Albatta, bu bir jarayon, bu avlodlar o'zgarishiman kechadigan. Bugungi muammolarning ko'pchiligini bugun paydo bo'lgani yo'q. Uni ildizi 50 yil, 60 yil oldingi, 30 yil oldingi bir siyosatlar olib keladi. Shu uchun siyosiy jarayonlar orqali paydo bo'lgan demak. Albatta, bu yechim ham oson kechmaydi, lekin to'g'ri yo'nalishda qarama-qarshilikni kuchsizlantirish kerak. Mashinaning tezligi baland bo'lish uchun uni shakliga e'tibor berishadi, shu shamol qarshiligi nima. Biz ham qarshilik chiqaradigan holatlardan imkon qadar donolik bilan voz kechilib, tariximizda qilingan xatolarni takrorlamasak, tarixning vazifasi ham shu. Jamiyat taraqqiyotiga yo'limizda olg'a keta olamiz demoqchisiz. Juda ham chiroyli ma'lumotlar berdingiz, chiroyli va o'rinli fikrlar aytdingiz. O'ylaymizki, bizning tomosha qilib turgan teletomoshabinlarga ham bu ma'qul keldi, ajab emas. Bizning tomosha qilib turgan soha mutaxassislari va bu yo'lda olib borayotgan, faoliyat olib borayotgan mutaxassislar o'zlari uchun kerakli xulosalarni chiqarib olishdi. Sizlarga dasturimizdagi ishtirokingiz, bergan ma'lumotlaringiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Qadrli muxlislar, bugungi mehmonlarimizni yana bir bor eslatib o'tamiz. Bugun biz Xorazm xonligi davrida jadidchilik harakatida ulamolarning o'rni haqida suhbatlashdik. Va suhbatdoshlarimiz tarix fanlari bo'yicha falsafa doktori Bahrom Irzayev va Kanadani Britaniya Kolumbiyasi universiteti professori, din va davlat o'rtasidagi munosabatlar mavzusida tadqiqotlar olib borayotgan olima Dilsora Fozilova bo'ldi. Shuning bilan bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi mavzu ko'rsatuvlarda didorlashguncha xayr, sog' va omon bo'ling.